Marg'ilon Yozavon yo'lida mana bu yerda stadion bor, mana bu yerda moyka bor. Shunda kirganimizda birodarlar, mana shu o'ng qo'ldagi 3-chi xonadon. Assalomu alaykum Chimyonovs kanalining a'zo obunachilari, o'z yaqindan bizni kuzatib borayotgan birodarlar, barchalaringizga kun xayrli bo'lsin. Hafta kuniga dushanba, 19 avgust 2024 yil. Biz Farg'ona viloyati Yozavon tumani, Qorasoqol mahallasidamiz. Katta yo'lda Marg'ilon Yozavon yo'lining katta yo'lda bo'yida Qirg'iston paroda buqalarni, katta kichiklarni va 22 bosh g'onachilarni chiroylilarini e'tiborlaringizga havola qilamiz. Videolarimiz yoqsa like bosib, kommentariyaga fikrlaringizni bildirasizlar. Kanalimizga mehmonlar ekraningizning o'ng tomonida turgan obuna bo'lish yoki podpisatsiya knopkasini bossangiz, biz kiritayotgan videolarni muntazam ravishda kuzatib borishga muyassar bo'lasizlar. Birodarlar, mana kichkina buqa so'ragan aka-ukalarimiz bor edi. Shunda ko'rib savdolashib olasizlar, boya ham telefon qilishgan edi. Xo'p, kichkina buqalar jami 7 bosh, aha. Katta buqalar 5 bosh. Quyuq usug'i 2 xil narx etamiz. Bitta balantidan, bitta kichkinasidan narx etamiz. Kilosini aytaman, kattalarini. Xo'p, kelib ko'rib ustida savdolashib, talashib, tortishib olaverasizlar. Qani bo'lmasa, Ilhom aka, o'nachingiz 22 bosh dedingiz-a? 22 bosh ekan. Qachon keldi katta buqalaringiz? O'nachilar? Kecha kirib kelgan mollar. Ha. Kecha ertalabga yaqin kirib keldim mollar. Qirg'izistondan birinchi qo'l. Qirg'iziston qaysi nimadan? Karavandan, No'qatdan, Xalmiyondan olinayotgan mollar. Uch bozordan olinadi. Ha, bo'laveradi, kam bo'lmaydi. Xo'p. Akalar, mana ko'ringlar mana, eng kichkinasi mana. Bu sigirning bolasi bu. Ye. Bu sigir. Ha, bitta sigir ham bor ekan-a. A, nimaga tushib qoldi? Cho'miltirib qo'ydi-ku. Cho'miltirib qo'ydi. Mana, cho'milib olsin. Hop. Akalar, bu o'g'ri sigirning bolasi. Narxini ham aytib o'tkitamiz hozir. Narxini aytib o'tkitamiz. Yana bolani. Bu novoscha ham yaxshi ekanmi? Bu sigirning bolasi. Bundan tashqarimi? Ashi bilan. Ashi bilan 13 dona bor. Aha. Bu o'zi ham ketaveradimi? Yo'q, ona bola sotamiz endi. Ona bola. Hozir sigir so'rayotganlar ko'rsatdim, mana shu bozorda eslab qolinglar. Mana sigirni ko'rsatib turib, mana enasi ko'rsatib turib, narxini aytib o'tkazamiz. Adashmasam, ikkinchi yo uchinchi bolasiz. Ikkinchi bo'ladi bu yerda. Xo'p. Aka, bu novoslarni mana kattasini ko'rsatay o'rtoqlar. Trivazni mana 370 kilodan 340 kilogadir. Shuni aytsam bo'laveradimi? Bemalol. Mashkil olardi. 340 kiloda mana shu eng kattasi, 370 kilogador. Shu o'rtada. Rosa boqqani tayyordan ovoz. Behijolat. Yemoq-ochmoq hamma o'rtada. Endi kichkinasi qani endi? Hali kichik. Endi haligida endi o'n novosi bo'ladi. Ha, o'sha ishlash kichkinasi. Xo'p. Bitta kattasiga narx etasiz, bitta srednyi narx etasiz. 12 xil narx etib yurmaylik-ku. Ikkita narx etib qo'yamiz, xulosa chiqarish bo'ladi. Bo'ldi, ma'qulda, o'sha yaxshi o'zi. Bo'laveradimi aka? Ha. Hoji aka, 7,5 milliondan 16 milliongacha. Kami bor. Kami bor. Dastlabki o'zingizdan. Dastlabki o'zimizdan. Dastlabki o'z chiroyliroq bo'ldi. Behijolat. Akamiz o'z dastyor. Xo'p, 7 million 500 mingdan 16 millionga dor kami bor. Endi orada manaqa kichkina manundaqalari bor. Manunga o'xshaganlari bor. Mana 5 ta katta buqa bor. Mana manun qarang. Kankiri degan mana ham bor. Boyadan beri boshqacha turibdi. Mana shu ko'zimga boshqacha ko'rinyapti mana shu. Hoy, xushvor bo'ling hoji aka. Qani? Yaxshi. Suzmas ekan-ku. Bu ham yaxshi ekan. Xo'p, bu ham orqalari yaxshi ekan. Boya bitta akamiz telefon qildi. Hoy, shunaqa kichkina buqalar so'rayapti. Shoqqa mana ajratib qo'ying. Unutmaydi emas ekan deb uni. Baylab qo'ying shu ikkita katta, uchta kattani. Bo'ldi, bo'ldi, hozir aka, hozir baylab qo'yamiz. Suzyaptida. Ha, mana. Xo'p, navoslarni ko'rdinglarmi? Mana shu buqalar. Hozir endi sigirni ko'rsataman, narxini aytamiz, keyin qo'nachilarni dahshatlari kelibdi, qo'nachilarni bor. Zo'rlari kelibdi. Qarang, hamma navos suzyapti. Hozir aka, shuni baylab qo'yaman. Yo, mayli. Xo'p. O'chirib turaman. Xo'p, akalar buqani bog'lab oldik. Ko'rdilaring, bo'ylari 120 plus minus trivazni shu 340 kilo bo'lishi ham mumkin, 370 kilo bo'lishi ham mumkin. Ammo 400 kilolarni pastidaligi aniq. Aha. 400 kilo chiqmaydi, Ilhom aka. Ha, bo'ldi. 400 kilo namoz boshqacha bo'ladi. Achchig'is kelmas yana. Yo'q, endi men achchig'im keladi. Mana shular ham 300 kilo yo'ylida bo'lsa kerak, adashmasam, mana shular. Mana bular.
endi kelib ko'rib usta baho berasiz o'zlaring. Men aniq tarozi basman. Mumkin 2 kiloga adashayotgandirman, mumkin 1 kiloga adashayotgandirman. Alloh aziz, to'g'rimi aka? Ha, ko'rib, ko'zi bilan ishonch hosil qilib, mana bu qolar kichkinalar ham tayyor anim. Mashlarni mana mashiga jupiga bitta boqayotim, bitta xolis mana, mana mana shu bilan. Mana shunga mana mag'ani. Mashina ko'shvetlargami? Jupiga kami bor qilib ayting. 16 milyon kami bor. 8 milyondan kami bor. 8 milyondan kami bor aslida. Bo'ldi, bozor narxi aka. Bozor narxi. Birodarlar, bozor narxi 16 milyon kami bor. Mana yaxshi tanib olinglar. Ilhom aka, yo'lida qilib berasiz-da. Yo'lida qilib berasiz-ku. Ha, kelishtirib beringlar. Mashina ham shunda sekreshot qilib jo'natasiz. Rosa pap navoslar aka. Bular 1 metr srednyi. Ana ko'ringlar. Ko'ringlar, bir xil navosda mana. Ketdi xudo xolasan shu buqalaringiz. Aylaymi, sotasiz. Ilhom hammasi sotasin. Niyatim hammasi sotasin. Xalq foydalansin, siz ham foydalaning. Ketdi aka. Munazirlar yo'l-yo'laki sigirni narxini aytdi, bolasi qaniydi. Bolasi xullasa chida o'na bolasi narxini aytib, sigirlar munazirlar ko'rsatamiz. Narxlarni aytamiz, aytamiz, qo'yamiz. Mana sigirni holati. Mana xullas bir dunyo suti yo'q. Bori shu 4 litrdir, 5 litrdir, shunaqa. Shunaqa? Bir ertalab 3 litr, kechpayt 2 litr bo'lsa 5 litr bo'ladi. To'g'rimi aka? Bolasi mana. Bolasi mana hozir aka. Mana. Alohida sotilmaydi. Yo'q, ona bola sotamiz. Ona bola. Necha pul? Bolasini narxini pichib olinglar. Enasini narxini pichib olinglar. Enasi qochgan yo'q-a? Yo'q. Xo'p bo'lan. Bo'yi 1.20, 1.25 plus minus shunaqa. 20 bilan 25 o'rtasida. 17 million kami bor hoja aka. 17 million kami hammasi aka. Bolasi novoz. Ha, shvets parvoda. Xo'p, xullas birodarlar qaranglar-da. Enasi 10 million kami bo'lsa, bolasi 7 million. Shunaqa. 17 million kami bor. 17 million kami bor. Ikkiga bo'ldim-da. Bemalol. Bo'laradimi aka? Haq. Alohida sotilmaydi-da? Yo'q. Bo'laveradi, ketdik. Xo'p. Munazirlarni korpuslari zo'rlardan kelgan. Qayerdan deshing? Mana hojiga kelyapman. Vo'anun qani. Yurtchi manaqa? Ha, qani. Ikki yo'li buzuvga o'xshaydi. Kikdi bolasi, kikdi. Kikdi bolasi. Ular tashab qo'yib, agar bekorchi nimaz bo'lsa, shunda tashab qo'yish kerak. Hammasini yarimta qora qilib turib, to'rtta olasimi, oltita olasimi? Shunda tashab qo'yib, selos tashab qo'yasiz, suvni quyib qo'yasiz, bo'ldi. Qaramaysiz boshqa. O'sha quvrani ichida aylanib yurib, faqat bitta narsa qilib qo'yish kerak. Nuqta bog'lab qo'yish kerak, nuqta. Nuqta yoki arg'amchi tashab qo'yish kerak bo'yniga, sababi ertadan keyin ushayman yo arg'amchi ko'rgataman desiz, ko'nish oson bo'ladi. Mana qanaqa tikkanligini. 22 bosh. Voy, mashalloh, mana uni qarang. Ko'rdilarmi? Mana uni qarang. Korpusi zo'rlari bor ekan, 10 ta yana. Xullas, bir-biridan chiroyli, bir-biridan chiroyli, chiroyli g'unajinlar ekan. Faqat nima qilish kerak? Kelib ko'z bilan, inson ko'zi bilan ko'rish kerak. Mana. Ko'ringlarchi jonivorlar. Mana malladan yana kelibdi. Ha, bir dona keldi mana xudosi. O'tgangi partiyani hoja aka reklama qildi, xudoga shukr. Bitta fermer akamiz o'zimiz yonimizda qolib ketdi. Shu ulgur javob qo'ydi. Ulgurji hammasini. Yo'lida kelishtirib berdim, ha, 17 boshdi. Shuni olib o'tib tushirib berdim, xursand. Yana bir kelib avvallashib, ha? Mana shu oshgan ham zo'r ekan, mana shu. Mana kichkin ekan-u, bag'baqali o'nadigan ekan. Xo'p, endi biz sababchimiz. Kimindir xonadoniga novvos yoki o'nadigan borishga biz sababchimiz. Bitta duo qilib qo'ysalaring bo'ldi. Biz hali biz orqali mol olsalaring, olmasalaring, naqdi bilsalaring, bilmasalaring xullas ozgina bo'lsa manfaatimiz tegayotgan bo'lsa bittadan layk so'rab qo'ysalaring bo'ldi, bosib qo'ysalaring bo'ldi. Xo'p, g'unazirlarni ko'ringlar. Qirg'izistondan tushgan, mana quloqda belkasi bori ham bor, yo'g'i ham bor. Aksariyat hoja aka ertalab kirib keldi bular. O'shaning charchaga bor, xudo xolsa mana ko'chatlari, arqa ketlari bir xil chiroyli yaxshi narsalar. 1 metr, 1 metr 5 10ligi yo'q, 10ligi 1 metr 5, 1 metr shuni yoyilida. To'g'rimi Ilhom aka? Qanaqa? 1 metr 1 metr u katta narsa bo'ladi, kichkina ekan deb o'ylamanglar. Xo'p. Bularni nima deymiz Ilhom aka? Hozir aka, bularga ham o'sha
kelib ko'rishib, ustida savdolashib oladigan narx aytaveramiz. Nimayaki, telefonda ko'rib yo boshqa qilgandan ko'ra kelib jivoy ustida ko'rib olgani yana ham ma'qul menga. Bitta ostida tasavvur qilib. Ochiqroq bo'ladi. Xo'p, 5 milliondan 7 milliongacha kami bor. 5 milliondan holatiga qarab 7 milliongacha. 7 milliongacha kami bor. Ulgurji oladigan akalar bo'lsa yo ukalar, birodar. Mana 5 million ekanda. Kelishtirib berilaveradi. Mana 5 million ekan. Mana mallamiz bor. Ashta bir 3 ta bor. 10 ham 5 million ekanda. 5 million bor hojaga. 10 ham kichkina. Ha ha ha. Ashta bor, oxirida turibdi ko'k 10 ham. Bekasi bor qulog'i. 10 10 10 10. 5 millionlik 10 achillar ham bor. Bunaqa sal pul yengirab so'rayotganlar ham bor-da. Alashtirib olib kelyapti. Kami bor-da endi, to'g'rimi? Endi bittasi endi kelishib turib, olib borib beringsa, sal uzoqroqqa bitta bo'zochcha ham ketaveradimi? Obor tashlab beramiz. Akalar, endi iloji boricha hoja aka. Dastavka xizmatlarimiz xorijda ishlayotgan birodarlarga asnavni shuni nazarda tutib aytilgan. Chunki ularga qiyin masala-ku. Pul sanab berishi, boshqa qilishi, mol oladi-yu, endi buni yetkazib olishi o'zi bitib tashvish bo'lib ketadi u insonga. O'sha tashvishdan qutqarish maqsadida dastavka xizmatini qo'yganman. Asnavni dastavka xizmati muhojirda ishlayotgan birodarlar uchun. Qancha kerak yordam? Akalar, ular xudo xolasa o'sha bank deysizmi, kassa deysizmi, pul saqlaydigan seyf deysizmi, xonadoningizda bo'ladi, yedirganingiz, ichirganingiz mana shu bozorda bo'ladi. Mana shu bozorlarda bo'ladi. Men xolis fikrimni gapirib o'tib ketyapman. Qanchalik noto'g'ri, qanchalik to'g'ri, xulosani o'zlaring berasizlar. Xo'p, bular 7 milliondan 5 millionga kam bor, ikkita nomer aytasiz, videomizni yakunlaymiz, ketamiz. O telefon raqamlari desak 90lik 277 2928 2928. Hop. 99lik 99lik 656 656 2928 bu. 2928. 90lik bilay nomerimizda Telegram, WhatsApp bor. Birinchisida. Xon bo'ladi. Hop, hurmatli birodarlar, aziz vatandoshlar, xato va kamchiliklar uchun uzr so'raymiz. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin, o'zingizni o'zingiz uchun qolaversa. Yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Salomat bo'linglar. Xom aka, orzon-orzon tirs tirs tirs. Ey, yurgizilyapti hojaga. U zingitib yuborilyapti. Rasmga bo'laylik. Ey, bo'ldi. Mag'ri. Musofirlarga zo'r qilib berasiz. Xursand bo'lsa yaxshi. Ana shularda qancha kerak ko'yinni olish. Bo'ldi. Menga qiziqdim-da. Birinchi o'rin Rossiya kirib kelyapti. Qo'ygandan keyin Rossiya nomi kirib kelyapti. Taqqa taqqa. Ha. Qarasam, uch prosmotiz Rossiyadan bo'lyapti. Ha. Men ular ko'zini o'yib olishmas, qancha kerak sizni ham nomingizni o'ylab chiroy qilib ish qilyapti. Ha, ertadan keyin so'ray, erta o'shalar bor-ku. Mana qarang, Dilxon aka, o'shalar bor-ku. Ertadan keyin mana shu odamdan g'una jondim yaxshi chiqdi deb sheriga aytadi-da. Sheriga aytgandan keyin nima bo'ladi? Sheriga ham oladi-da. He, bo'lmadi demasin. Hani bir xilgilar musofir deyapti-yu, tiqib olyapti-da. Ha, ket, men nima deyapman? Bir odam mana mana shu o'zingdan bunaqa tayin oladi, keltirdi. Alloh saqlasin. Nima birodarlar, Ilhom aka, gapingizni oldim, rozi bo'lasiz. Videoda o'chirganim yo'q edi. Nimadir ekansiz-da, mana yashin kamerada shunday qilib turib o'chirganga o'xshab turib, gapingizni olib qo'ydim-man. Yo'q, bemalol. To'g'rimi? Bizda uyali. Men nima qilganim yo'q. Kim bir fikrda o'zi. Xayrlashganimdan keyin telefonni teskari qilib turib, Ilhom aka deb sekin gapirganim, nimadir ekansiz dedim. Ha. Odamlarga nima bo'lib qoldi, aka? Xolis. Siz bilmadingiz, o'zim bildim. Yo'q, mayli. Kamerani o'chirmaganlar bildi-mi? Yo'q, yo'q, hojaga. Xo'p. Hurmatli birodarlar, haqqoniy xayrlashyapman. Qaddingiz va qadringiz baland bo'lsin. O'zingizni o'zingiz uchun. Qolaversa yaqinlaringiz uchun ehtiyot qiling, unutmang. Biz yana uchrashamiz. Bittadan lag bosib qasizlar.